Sana 14 mart, haftani juma muborak bo'lsin. Hammamiz o'ylagan niyatimizga Alloh o'zi yetkazsin. Mana jonivorlar. Maza qilib yuboradigan joy. Voy, kichkintoylaridan ham bor ekan. Assortiment ko'p. Greyfurt ham bor, Simentali ham bor, Avlikoli ham bor, Mickey Mouse ham bor. O'rtoqlar, narxiga keladigan bo'lsak, hozir dodamiz bilan savol javob qilamiz. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, O'nqo'rg'on, ya'ni Sho'ro mol bozorimizda joylashgan. Bermamiz. Voy, voy, voy. Mana do'stlar. Ro'zalar mana charchamayapsizlarmi hammang? Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Qoring doda, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Charchamasdan. Rahmat, rahmat. Bo'lyapti ishlaringiz. Assalomu alaykum, Chog'roq House obunachilari. Nima bo'ldi, dodam? O'g'ilcha ekan. Qani? Mollari bor, o'tolmay turibdi. Ha, u yoq betda hali bor, davomi? Bor, bor. Mana. O'rtoqlar, endi bularni narxiga keladigan bo'lsak, narxini tars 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 gapiramiz. Dodam, nechi puldan boshlanadi narx? Bu yerda 13,5 dan ana. Mana. Boshlaymiz 28 gacha. 28 gacha bor. Kattalari bor. Hop, kulrang. Shunaqa. 18 dan 20, 13,5 dan 28 gacha mana sizlar. Kattalari, bo'yni balandligiga keladigan bo'lsak, eng kichkintoyimizda hozir o'shani o'zi ham 1,5 dan 1,30 gacha bemalol chiqadi. Ha, tog'a? 1,30. Qanaqa o'tyapti? Yiringni ko'rsatib yuboraymi? O'sha yeringni bitta aylantiring, man qarab turaman. Nuqul yeringlarni bilasizmi? Yakka o'zi chiqmaydi. O'sha necha chiqadi bo'yini balandligi? Taxmin. Metr olib qo'ysa bo'larkan. Sekin, sekin, sekin. Mollar sog'lomligiga qochyapti bular hammasi. Aha. Eplab bo'lmaydi bular. Ozgina bular. Doda, soni nechi bosh? 70 ta, 70 ta jami. Общий 70 ta. Ichkaridan Общий olamiz. fermamizda. Bu yoqdan haydi, bu yoqdan ketyapti. Ikki etapda bo'lib bo'lib chiqadi, qolganini joyida turg'izib beramiz. Shox boq tegib ketmasin, qara. Joning, tamom. Tegdimi shoxi? Bular plitkalar qilindimi, qilinmadimi, to'g'ri? Bular sog'lom mollar, oqsil poqsil hammasidan chiqqan. Ozgina izolyatorda ham bor molimiz. Buni sotmaymiz-ku. Buni sotmaymiz, Buni a? ko'rsatib ham ketaveramiz. Zo'r zo'r mollar bor. Zo'r zo'r mollar bor. Oyoqlargacha boylatib qo'ydik. Kecha Ziyodulla doktorimiz boyladi. Mana hozir shuni sotuvda. Hozir bu yerda 20 bosh. Tog'a, bir joyga nechi bilan ketaveradi bular? Bu yerda 24 deyapman bir joyda. Bir joyda. Ha, yiriklari ko'p deyman ichida. Hozir bittalar o'tkazaylik, ko'rinadi. Endi tushib beramiz-ku yana. Bir joyga bo'lsa 24 dan.